Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan UZTECH kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Xiaomi korporatsiyasining arzonchi brendi 27 oktyabr kuni Redmi K30S flagmanini rasman namoyish qilgan. Mazkur model Qualcom kompaniyasining eng kuchli protsessorlaridan biri Snapdragon 865 bazasidagi eng arzon smartfon ekanligi bilan alohida ahamiyatga ega. Bilamizki, Redmi K30S butkul yangi smartfon bo'lmasdan avvalroq Yevropa bozoriga taqdim etilgan flagman Xiaomi Mi 10T modelining rebranding qilingan va nusxasidir. Ya'ni u aynan Xitoy bozoriga mo'ljallangan, lekin Redmi endi uni dunyo bozoriga ham chiqarayotgani ma'lum bo'ldi. Flagman global bozorga boshqacharoq Xiaomi Redmi K30S Ultra yoki Redmi K30S Ultra nomi ostida chiqayapti. Dostup onlayn do'koni allaqachon uni sotuvga chiqarib ulgurgan. Nomidan tashqari jahon bozoriga chiqarilayotgan versiyaning narxi ham o'zgargan. Ya'ni Xiaomi Redmi K30S Ultra flagmanning 828 GB tezkor va doimiy xotirali varianti $459 ga, 8256 GB tezkor doimiy xotirali varianti esa $499 ga baholangan. Taqqoslash uchun Xitoyda sotilayotgan Redmi K30S versiyasining ayni shunday tezkor xotirali variantlari $340 va $370 ga teng narx belgilangan. Oppo kompaniyasiga qarashli Realmi sub-brendi iyulning oxirida 6000 mAh batareyaga ega bo'lgan ilk smartfonni namoyish etgan edi. 12 nanometrlik MediaTek Helio G35 protsessor bazasida tayyorlangan Realmi C15 rusumli mazkur qurilma akkumulyator 18 wattlik tezkor quvvatlana oladi. Realmi endi Hindistonda ushbu smartfonning yangi versiyasi Realmi C15 Qualcom Edition modelini taqdim qildi. Nomidan anglashib turgandek, unda amerikalik chipsozning protsessori qo'llangan. Aniqrog'i Snapdragon 460 protsessori. Smartfonning boshqa texnik xususiyatlari o'sha original modelnikidan farq qilmaydi va ular bilan podskaska bo'limida chiqadigan videolar orqali tanishishingiz mumkin. Lekin eng qiziq va yoqimli jihati yanada tezkorroq protsessor bazasiga qurilgan bo'lsa-da, Realmi C15 Qualcomm Edition modeli o'zining oddiy MediaTek chipli versiyasidan arzon narxga ega. Hindistonda uning tezkor xotirasi 332 GB lik varianti taxminan $130 ga teng narxda sotilmoqda. 464 GB ligi esa $148 ga baholangan. Eslatib o'tamiz, oddiy MediaTek protsessorli Realmi C15 smartfoni Indoneziyada $137 ga teng narxda sotila boshlagan. Hindistonda esa uning 332 GB ligi uchun taxminan $135 narx belgilangan. O'tgan yil Samsung kompaniyasi Galaxy Fold rusumli buklama smartfon taqdim etgan. Keyinroq esa unga o'xshash Samsung W25G modelini ham chiqqan edi. Ishlab chiqaruvchining rasmiy e'loniga ko'ra 4-noyabr kuni uning izdoshi chiqadi. Yangi buklama smartfon Samsung W25G deb nomlanmoqda va u Galaxy Z Fold 2 modeliga o'xshaydi. Texnik jihatlariga ko'ra undan farq qilmasa-da, yangi qurilma oldin qo'llanmagan tilla rangli korpusda ham taqdim etiladi. Samsung W25G korpusining o'lchami tomonlari o'zaro 128 ga 159.2, qalinligi 6.2 mm ga, vazni esa 288 grammga teng. Uning tashqi ekrani diagonaliga 6.23 dyuym, tasvir aniqligi esa 816 ga 2260 piksellikdir. Ichkari displey o'lchami bo'lsa 753 dyuymni tashkil etadi va u 2208 ga 1768 piksel aniqlikda tasvir uzata oladi. Smartfonning barcha kameralari 12 megapiksellik aniqlikda. Yangi buklama fon ikkita akkumulyatorga ega va ulardan birining tok sig'imi 2090, ikkinchisi bo'lsa 2160 mAh ga teng. Smartfonga 25 wattlik tezkor quvvatlanish texnologiyasi tatbiq etilgan. Samsung bu qurilmasini Qualcomm kompaniyasining ayni damdagi flagman protsessori 3.9 GHz chastotali Snapdragon 865 Plus bazasida tayyorlagan. Samsung W25G modelining tezkor va doimiy xotirasi tegishlicha 12 va 512 GB lik hajmga ega. Afsuski, ushbu smartfonning taxminiy narxlari hozircha aniq emas. Ular bilan esa taqdimotdan so'ng tanishib olamiz. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.